Assalomu alaykum qadrli kuzatuvchilar. Bugun Andijon shahridamiz, mashina bozoridamiz. Mashinani baquvati, mashinani eng zo'ri mana. Bu mashinani minganlar, ichiga chiqqanlar buni qadriga yetadi. 2016-yil, o'zimizning obunachining mashinasi, mashina yon bosh tomonda ozgina kraskasi bor ekan. Lekin holatlari juda ham a'lo holatda. Mashina 3.3 motor, obyomi benzinli motor. Yurgan kilometrini hozir ko'rsataman. Xo'p, mashina Amerikaga moslab chiqarilgan, shuning uchun milda ko'rsatilgan. 79 ming mil ekan. Buni 1600 ga ko'paytirib o'ramiz, har birtasini deta 100 mingdan oshadi, 130 ming atrofida bo'ladi. 7 kishilik, juda ham chiroyli, qulay avtomat korobka. Qiziqqanlar bemalol telefon qilib o'rasizlar, o'zimizni Husanboy akamiz Andijon shahri soyda istiqomat qilarganlar. Telefon nomerlarini qoldiraman. Mana holati. Rossiyaga qatnaydiganlarga juda ham zo'r mashina mana. Demak, 3 qator o'rindiqqa ega. Hozir orqasini ko'rsataman. Mana 3-qator o'rindig'i ham tayyor.